Hammaga salom, sizlar bilan aka uka Minecraft. Bugungi videomizda endi o'ynab yuramiz, ko'chada nima qilsak qilamiz, endi ko'ngilni ochamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Hop. Na, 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 na. Hoppa. Polizlarni yig'ib olish kerak. Ko'ryapsizlarmi bolalar, reaksiya oshib ketgan, reaksiya. Necha kundan beri poliz termadim. Bobomnikida kanikulda yuruvdim. Qaysi birida kartoshka, qaysi biri sabzi edi? Mayli, bu yoqqa kartoshka qilamiz. Jetellar ham ko'rinmaydi. Polizlarimni tashlab chiqib, hoppa. Ya. Ketmonni tashlamabmiz. Ma'lumot tashlaymiz. Qishloqlardan yangiliklarni so'raylikchi. O'chib qoldi va videoni yoqdim qayta. Bu kim ekan? Hoy bola, isming nima? Hali trendni ko'rganmisizlar? Atli kasallisin gidigida bor. Hoy, qayerga qarayapsan? Hoy, qayerga qarayapsan? Qayerga qarayapsan dedim. Ey! Sen kimsan? Bu yoqqa kel. Sen kimsan? To'xtab tur, bu bilan gaplashamiz. To'xtab tur. Bu qishloqqa yangi kelgan merimiz, ya'ni ko'chib kelganimiz shahardan sen 3 oy ulkanlikka ketganingda bu o'zicha bizga xo'jayinchilik qilyapti. Qishlog'imizga ko'chib kelib uylar quryapti bizdan so'ramay. Ha, tushundim. Bizdan so'ramay narsalar qurib, uylar qurib, yangi ko'chib kelgan boyvachcha. Ha, ko'ramiz. Hoy, sen kimsan? Tushchi pastga. Ey! Tushchi, boy, eshigidan tush, oyog'ing yo'qmi? Voy, urma, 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 bo'ldi, urma, urma. Pul bilan og'zingga uraman. Urma, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kimsan, kimsan? Oh, oh, oh. Kimsan, kimsan? Men mashaqqat ko'chib kelgan yangi millionerman. Yo'q, ha, mayli, ko'ramiz. Senga pul beraman, birga uyimda yashaysan. Kerak emas, yo'q, Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, senga pul beraman, yana ortiqcha 23 ta tillo beraman. Menga bir 6 minutda, 7 minutda bir stak daraxt chopib kelsin. Bor, yo'qol, kerak emas. Bu yoqqa kelsin. Bitta urib yo'qolasan. Nima deysan, nima deysan? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi dedim, bo'ldi. Bo'ldi. Jin ursin do'stlar, bu boyni hali kechqurun, hali kechqurun. Merdan pullarimni tez-tez olib kelib. Tunayman, hali kechqurun bu boyni tunayman. Mama. Ye, bu merni uyida nima qilyapti? Bu ham o'g'ri shekilli. Ey bola, ko'rib qolma, ko'rib bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Mering qayerda? Eshit meni. Ey, mering qayerda? Merim shu atrofda yuribdi, bilmadim. Ha, sen necha yoshdasan? Ishing bo'lmasin seni. Necha yoshdasan? Necha yoshda bo'lsang, o'shancha izumrad, izumradim yonimda yo'q-u, uyimda bor. Oltin yo olmos beraman. Necha yoshdasan? Kerak emas, yo'qol. To'xta, senga emas. Seni oltinlaring kerak emas menga. Ey, tashlama, tashlama. Tashlama. Seni oltinlaring kerak emas. Tashlama. Bor yo'qol, bor yo'qol uyimdan. Eshit meni. Bor yo'qol. Yo'qol uyimdan, yo'qol dedim. Nega? Kerak bo'lsa uyni sotib olaman. Yo'qol dedim. Qanchaga sotasan? Ket dedim, yo'qol. Qanchaga sotasan? Ko'ramiz hali, qasos olaman. Ko'ramiz hali, iye. Bitta. Ko'rsataman, nima ishim bor. Uyingga ket, kechqurun hali qasos olaman. Voy bola, eshitib qolmasin, kechqurun devordim adashib. Nima deding? Hech nima, yo'lingdan qolma, hech nima demadim. Hali bolalar. O'zimdan ketma, xo'pmi? Jin ursin, bu boy o'zidan ketib qolibdi. O'zidan ketib qolibdi. Mo'g'ul. Bir stak izumrudini urding. Hali bundan alamimni olaman, qarab tursin. Ering qayerda? Hali bundan alamimni olaman, qarab tursin-da. Kech tushsin-da, kech tushsin. Qani bolalar, keyin kech tushsin va videoni yoqaman. Uf, bolalar, mizg'ib oldim, mizg'ib oldim. Iye, nega uxlayapsan? Mizg'ib ham oldim. Короче, bolalar, hali va'da beruvdim, boyni uyini o'maramiz deb. Mana hozir o'marib, uyini yomon qilamiz, ketdik. Tashqarida bo'lmasin, yaxshi qilib. Ey, sen bu yoqqa kel. Nima qilyapsan bu yerda? Nima qilyapsan? Senchi, Nima qilyapsan? Men oyni urma, kutib, urma, ikkita jonim qoldi, urma, ikkita Nima jonim bersam qoldi. rozi bo'lasan mendan. Menga bitta sabzi. Menga sabzi kerak emas, mayli ber. Bor, endi Senga nima bersam mendan rozi bo'lasan, kechirasan. Hech nima. Uzr, nima bersam? Hech To'xta, nima, mana shu hech yerda nima. tur. Kel. Nima berasan? Men senga. O'zing Ol, menga kerak o'zing emas. olyapsan. O'zingni inventaringga tushyapti. Ey, bu yoqqa kel, men tashlab beraman. Men xasis boy emasman. Bor endi uyingga. Men senga bitta Bor topib. endi uyingga. Bor. Endi uyingga bor. Bor yo'qol. Menga kerak emas oltinlar. Nima deding? Nima Bor deding? yo'qol dedim. Bor yo'qol dedingmi? Bu yoqqa kel. Ey, bo'ldi, Ey, bu urma. yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Urma, bo'ldi. Jonim Hop. kam dedim. O'zingdan ketma. Bo'ldi. Uyingni ham qo'shib sotib olaman. Ko'ramiz hali. Jin ursin bu. Jin ursin bu boy tashqarida o'tirgan ekan, nima qilamiz? Endi nega uxlayapsan, jonga tegding? Jin ursin, nima qilamiz bu boyni tashqarida Ey, o'tirgan kambag'al. ekan. Kambag'al. Kambag'al. Nima deysan? Bu yoqqa kel. Nega? Bu yoqqa kel. Yo'q, demoqchi bu. Ye, kir ketdi-ku. Mayli. Biroz uxlasin. Agar uxlab qolsa, o'g'rilikka tushamiz. Uxlasin endi, jin ursin. Qachon uxlaydi? Kim gapiryapti? Voy, voy, bolalar, bo'lib Men qoldi, bo'lib uxlayman. qoldi. Ketdik bolalar. Mana bu oltinlari bizga kerak emas. Harom oltinlari kerak emas bizga. O'zicha menga topib bir balolar beryaptimi? Kerak emas seni haromlaring. Ketdik bolalar, endi o'g'rilikka tushamiz. Sekin, sekin. Sekin. Sekin, sekin, sekin. Yo'q, turma. Turma. Voy, chaqirsam bo'larmikan? Sekin kiraychi. Mana esim. Voy, voy. Voy, nima bo'ldi? Turdi, Voy. turdi. Bolalar. Ah, boshim o'zi ham rost urishdim. Ah, uxlab qoldim. Mayli, uxlab qoldi bolalar, sekin kiramiz, eshitmagan bo'lsa. Yopildimi? Voy, uyini qaranglar. Qani? Turma, ishlama. Nima bir qilyaptimi? Yo'q, tushimda shekilli. Voy, jim, jim, mayli. Voy, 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 ustiga chiqib ketdim. Ko'rmagan degan umiddaman. Nima g'irchilladi? O'g'irlaymiz sekin, sekin, bolalar, sekin, sekin. Sekin, sekin. O'g'irlaymiz. Davay, davay, bolalar. Sekin, sekin. Voy, to'lib qoldi. Shalkerga savolamiz bolalar. Sekin, jim. Jin ursin, anavi shiqirlayotgan nima edi? Olov shekilli. Mayli, yetadi bizga. Yetardi. Yetadi. Nima qilay ekan? Sandiq pondig'i bilan olaman. Sandiq pondig'i bilan olaman. Mayli, keyin chiqib olib ketaman. Eshak boy. Voy, nima zirqiladi? Voy, qoch, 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 qoch. Qoch, qoch. Shunda shekilli. Qoch, qoch, qoch. Qarama, balkonga chiqma. Voy, qoch, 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 qoch. Juda pulim kammi yo tushimda shekilli. Ko'zim og'riyapti, rost so'rishdi. Mayli, uxlayveray. Voy, bu kim, bu kim? Bor, tur, yo'qol joyimdan. Mana shalkerni qo'yib qo'yamiz, qilib qo'yaman. Qayerga qo'ysam ekan? Mayli, mana bu yerga, mayli, sizlarga mana bu yerga qo'yaman. Sina qolsangchi, hozir uyg'onib qoladi. Ah, sevgim qussak-ku. Mayli, tursin. Qoch, voy. Orqa tomonga borib suyib. Suyib kelguncha men o'g'irlayman. Uyini orqa tomoniga bor. Voy, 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 voy. Bolalar, qaranglar. Uyini orqa. Eshik ham ochilmadi. Bolalar, ochilmadi. Bu yaramasdan uyini portlatib qutula olaman, xolos. Uyini portlatib, voy, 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 ko'rib qolmasin. Kim? Ko'rmaysan, ko'rmaysan. Ko'rib qolmadi shekilli. Ko'rmadi. Ko'rmadi degan umiddaman. Mayli, uxlab qol. Ko'rmadi degan umiddaman. Uxlayveraman. Ketdik bolalar, buni o'ldirib yoki uyini portlatib qutulamiz, xolos. Endi esa uyini portlatamiz. Hozir portlaydi-yu. Voy, jin ursin desam. Voy, davay bo'lmasa portlatamiz. Voy, eshitib qolmasin. Nima shirqlayapti? Qo'llar yetadi. Gazimiz shirqlayapti shekilli. Mayli, boyvachcha. Sening kuning bitdi. Ah, nima qisilayapti? Ay, ay, ay. Qochdik. Ay, qaysi mol qildi? Qochdik, qochdik, bolalar, qochdik. U boy o'ldi, u boy o'ldi, o'ldi. Izumrud bo'roqlarim. Ketdim, kambag'al. Kambag'al nima qilding? Oy, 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 oy. Oy. Voy bolalar, voy bolalar, voy. Sen nima qilding? Nimaga? Nima gunoh qilding? Voy bolalar. Nega? Nega unday qilding? Men emas, o'zing xohlading, urma meni. Men nima qildim? To'xta, tur. Bo'ldi, urma. Men nima qildim? Men nima qildim? Tur, sen yo'qol. Senmi? Sen blogermisan? Sen blogermisan? Ha. Xafa bo'lma. Meni uyim 5 so'm ham turmaydi. Agar ja kerakli bo'lsa, senga o'sha uy. Kerak emas menga. O'zing xohlading. Bizni shaharimizga, bizni qishlog'imizga kelib, o'zing uylar qurding, oltinlar qo'yding, bizga xo'jayin bo'lding. Endi seni kuning bitdi, tushundingmi, Zumrasha? Sen ham men ham o'lamiz. Sen ham men ham o'lamiz. Sen ham men ham o'lamiz.